Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Yahya o'rtog'im bilan Minecraftda выживание qilib yashab qolishimiz kerak. Qandaysizlar? Bugun men Yahyobek. Kanalimni bir amallab topasizlar, yettita qisqasi. Mayli, kanalning nomi Yahyobek Uz. Aha. Yahyobek Uzga obuna bo'lib qo'yishni obuna bo'lib unutmang. qo'yinglar. Keyin mening kanalim o'zi shu. Meni daraxtimni nega sindiryapsan? Va bu yerga o'zim qo'yib yubordim, shuni sindirdim. Daraxt. Hamma daraxtimni bo'lsa nega sindiryapsan? videoga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi bo'lganlar, давай Ko'p kuttirmaymiz-da. videoni boshlaylik. Biz Minecraftda 100 kun yashamoqchimiz, eslatib o'taman. Aha. Agar mana shu videoda biz 100 kun yashamasak, Oybek qochoq deb yozib qo'yinglar. Ye? Yo'q, o'zi bu fikrni endi Oybek pachoq deb yozib qo'yinglar deyapti. Давай, Do'stlar, chunki- Yahya pachoq deb yozib qo'y. Chunki давай sensan. Sen pachoqsan chunki. Kim yopdi tepani? Man yopdim. Nima edi? Toshga aylanib chiq manga ham. Yo'q. Man daraxtga olib turaman sanga. Men uchun shart emas. U ya. Manga kavlab turasanmi tosh? Yo'q. U i i i. Bo'lmasa hozir man seni yo'q qo'yaman ustingga. Tosh kavladingmi manga ham, kirkasan manga ham. Man senga O, taxta. bitta yetarkan o'zi. Man senga tayoqchasi yetma. Bo'ladimi? Va o'zi bittaga yetarkan. Tosh kirkaganmi? Hı? Nechta tosh kavladingki? Yettitami? Ikkita kirkasang o'lmaysan. Bo'pti, man o'zim yasab chiqaman. E to'xta, sen pechka yasa desam mayli, pechka yetmasdan. To'xta, man kavlab turay. Men ozgina hozir kelaman. Ye. Qo'yilmayapti bu joyda. Qo'yal. Bo'ldi. Men buni qaziyman. Так, do'stlar, 100 kun yashab qolishimiz kerak. Ishonmasanglar, bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Necha qismga bo'lib qilishimizni bilmadim. Har kuni ikkita qismda olamizmi? Короче, ikkovimiz kanalimizga kirib, obuna bo'lib qo'yib berasizlar. Aytib qo'yay, lekin meni obunachilarim yomon kamayib ketdi shu kunlarda. Meniki umuman yo'q. Bu meni birinchi videom. Obunachilarim yomon kamayib ketdi, rostdan серьезно. Nega chiqmayapsan bu endi? Menmi? Ha. Ya to'xta, men ham qazib olay, брат alar. Man senga ham kalayapman. Ya o'zim qaziyman, anaviga. Ye, suv bor ekan. Yaramma, suvni yo'q, suvni yo'q, suvni yo'q. Cho'kib ketamiz biz. Oh, qochdir. Qorong'iligini qarab yetdi. Yurmayapti вообще-то. Ko'paytirib olamiz narsalarni. Bak qilamizmi? Ha? Bak qilib bakdan foydalanamizmi? Yursang bilasan. To'xtab tur, chiqib qolay men. O'zimga ana tafurga, pechkachalarga toshlar qilib olayda. Aha. Men tayyorman. Hamma bo'pti. joyni qazsam o'sha joydan nima bala. Chiqyapman. Chiqdingmi sen? Chiqar, chiqar. Chiqar, o'zim chiqib olaman. Mana nihoyat ozodlik. Vertak qani, vertakni uxlatdingmi sen? Qani. Verstak. Verstak 8000lik qo'y davay. Verstak 8000 emas, verstak 3000. Nonni ham yorib olasan-da ba'zida. Xo'sh, bizga топорчик va kirka kerak. İyi, menga bitta anavi Топор mi? Yo'q, anavi. Kirkami? Yo'q, ismini pechkasi bor, pechka. O'zi bitta pechkaga yetdi. Bo'pti, qo'y, men temir eritishim kerak. Temir topdingmi? Topdim-da, конечно. To'xta, ko'mir qilib olishimiz lozim biz. I, yoqishga hech nimam yo'q ekan. Yoqishga narsang bor? Yoqishgami? Yoqishga bor. Nima bor? 9 ta taxta bor. 9 ta taxtam bor. Nima deyapsan? Tiqib o'shanga. Boraman. Bo'ldi, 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 yetadi. Bo'pti, men daraxt yopib kelishim kerak. Aha. Bo'pti, men tez orada qaytaman. Nima yasay? Qilich yasaymi yoki kirkami? Va hozir to'xta. Qilichmi? Ko'proq kirka kerak bo'ladi lekin qazishimizga. Bo'pti, to'xta, lekin ya qo'y Ye, yo'q, yo'q. Men temirni ko'paytirishni bilaman. Sandiqqa senga yetadimi? Bilaman. Sandiqqa hali kalayotganman yo'q, qo'ybacha o'ldirdim men. Yotoqqa. Bak qilib qutulib qolamiz tundan. Sizlarning obunachilar bu bagni sinab ko'ringlar, 100% o'xshaydi. Bu haqiqiy Minecraft emas, Minecraft o'xshashligini aytib o'taman. Eslatib o'tamiz. Deb bu ishlamasa bizda ayb yo'q. Chunki bu ba'zi Minecraftlarga o'xshamaydi. Yahya, kel oldimga. Daraxt bo'lmas shart emas. Kel, ko'paytirib olaylik. Daraxtimi? Ha? Daraxtimish. Temirni, temirni. Biz temir asl temirni bak qilamiz. Eslatib o'tamiz. Bu hali. To'liq sinovda o'tmagan bak. Ben bu yoqqa sandiq qo'y. Manda sandiqqa endi bemalol yetadi. Va ha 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 ha. Beshga qochib. Qo'y. Unga nima keragi bor? Men uni tashib yuboray. Qochibdi. Mana bu yergacha ana temirni qo'y. Qara, bunday qilamiz. Qara, yoqqa bilaman. Bunday qilasan-da, bunday qilasan. O'pdi. 1 2 3. Kirkam ketib qoldi, kechirasan. Davay qilyapsanmi? Men aytgan ishni. Xo'p. Aytdim-ku, o'xshaydi. Nechta bo'ldi sen tomonda? 10 ta. Demakchi? Yo'q, nima edi? Chestda. Chestda 20 nechta bo'lib ketdi? Men yana ketib qoldim. Day, o'zingga olaver temirni. Bo'ldimi? 9 ta qoldi meni temirlarim. Da, boshla. Bo'ldi, shatmas. Nechta bo'ldi senda? Qo'y. Olaver, bo'ldi. Kirkani qo'y. To'xta, sen davay endi yasa narsalaringni. Pichoq. Senga masalan kirka o'zimga yetadi. Va men tayoqcha sanasam bo'lmaydi. Topor, iye. Temir topormi? Toporchikmi? Topor, temirli topor qani? Temir kirka bor. Tayyor. Men o'yinni boshidanoq temir aslahaga ega bo'ldim. Va bir dunyo musurga ham. Shu tufayli seni ayblayman. Urma. Nima qilyapsan sen? Bu aslaha yasab olaymi? Ya, seni aslahaga yetadimi? Ya, nechta temiring qoldi? Ha? Nechta temiring qoldi? Qolmadi. Bak qilamiz. Menga yetmay qolgan. To'xta. 1 2 3 ketdi. Ket. Nechta bo'ldi? Nechta bo'ldi? Mendami? Endi 2 ta. Sandiqda esa 25 ta, 24 ta bo'lib turibdi. Bo'ldi, yetar. Hammasini olaman, bo'ldi. Sen uxlatding hammasini. Uxlatganim yo'q. Bo'ladimi? To'xta, yetar, bo'ldi, yetar. Ol. Oldingmi? Ha, hammasini oldim. 40 ta temir bo'ldi. Ye, to'xta, junni bak qo'lak, tun tushyapti. Bo'l. Tashla. Junnimi? 1 2 ya. Davay. Ana. Bo'ldi, jun yetar shuncha. Davat yasa olamiz. Taxtang bormi? Bor. Bo'ldi. Jun yotoqqa sol. Afsuski taxtam yo'q ekan. Men senga o'zim taxta padeshga qilib turaman. Taxta tashlayapman. Tashladim. Ol. Nechta? 6 ta yetadi senga. Uxti. Yasading o'zingga ham kravat? Ha. Bo'lmasam qo'ymasin. Uzoqqa ketib qolma. Chacha. Hozir men uxlayman. Chacha. Uxladim. San eslatib o'taman. Bu Minecraftdagi narsalar ba'zilar to'xta, vertak sindirma. Men hali shu jasaganim yo'q. Endi yasayapman. Xo'sh, bu papchka biz joy-joyiga qo'y.